Qizlarjonlar, bu двойка ni ko'ringlar chiroyliligini. Ajoyib model. Юбочка sini boshqa koftalar bilan ham kiysa bo'ladi. A кофточка sini boshqa shimli variantlar bilan kiysa ham bo'ladi. Shunaqa chiroyli, ajoyib model. Украшения larni qaranglar. Ткани chi shunaqa благородный, yaxshi narsa. Yumshoq, yengil ham, nima deydi, o'zini o'zi oqlab beradigan narsa. Качество si juda ham zo'r. Размер lari 42 dan 48 gacha. Lady Lord do'konlarida kutib qolamiz, kelinglar. Shunaqa chiroyli model, qizlar. Judayam chiroyli kiyganda qaranglar. Украшения larini qaranglar. Qo'l ishlari bilan bezak berdik. Judayam chiroyli. Ajoyib model. Lady Lord do'konlarida kutib qolamiz, kelinglar. Kelinglar, hammanglarni Lady Lord do'konlarida kutib qolaman. Qizlarjonlar, juda go'zal model. Qaranglar. Тройка kiyganda shunaqa yumshoq, badanga yoqadigan narsa. Muzdekkina. Тройка qaranglar. Кофточка sini oldicha anaqa, nima deydi, ХБшка, satin aralash. Orqasi трикотажный, qo'linglar bemalol harakatlanadi кофточка sini. A ustidagi пиджачок shunaqa chiroyli, tortib qo'ysanglar ham bo'ladi. Mana orqasida шнурочек qilishgan, yubkasini beli резиночка da, и рабочий кармашка lari bor. Kelinglar. Lady Lord do'konlarida kutib qolamiz hammanglarni. Qizlarjonlar, go'zalligini ko'ringlar buni. Shunaqa bir-biridan go'zal modellarimiz juda ham ko'p. Oldi замочка da, lekin bekitilgan, ko'rdinglarmi mana? To'sib qo'yilgan, замочка si ko'rinmaydi. Gullar bilan bezak berilgan, yenglari резиночка da ham anaqa qo'yilgan, пуговица qo'yilgan. Yubkasini рабочий кармашка lar bor, beli резиночка da. Chiroyli print, qaranglar, ajoyib model. Yumshoq, yuvdek turadi. O'rangan qizlarimizga ham yaxshi. Juda chiroyli. Размер lari 42 dan 48 gacha. Hammanglarni Lady Lord do'konlarida kutib qolamiz, kelinglar. Qizlarjonlar, shunaqa chiroyli тройка. Qaranglar, ajoyib model. Eng kichigini kiyib ko'rsatdim. O'zimizlarni 56 larga ham keladi. Qizlar bilishmayapti. Mana kiyganda 44 dan 50 gacha. Juda ham chiroyli model. Кофточка sini yengi mantada juda chiroyli. Ajoyib model. Lady Lord do'konlarida kutib qolamiz, kelinglar. Uni go'zalligini qaranglar, qizlar. Juda chiroyli. Ajoyib model. Тройка, qizlar, yumshoq, yengil, yuvdek turadi. Hozir кофточка sini ko'rsataman sizlarga. Mana qarang. Juda ham chiroyli. Юбочка sini кармашка lari bor, beli резиночка da. Украшения lar bilan bezak berilgan. Juda ham chiroyli. Buni yechib qo'ysanglar ham bo'ladi. Mana hozir ko'rsataman. Kecha bitta klient yozibdi. Yechib ko'rsataman. Mana ko'ringlar. Juda chiroyli. Mana. Mana yuvdek turadi eninglarda. Yumshoq, yengil, ajoyib model. Hammanglarni kutaman. Размер lari bilishim 44 dan 50 gacha. 58 размер larga ham keladi o'zimizda. Eng kattasi. Lekin juda ham chiroyli. Hammanglarni Lady Lord do'konlarida kutib qolamiz, kelinglar. Qizlarjonlar, buni go'zalligini ko'ringlar. Yuvdek turadi eninglarda, yumshoq, yengil. Shunaqa chiroyli, mana kim davlat ishida ishlasa, qizlar, kelinglar. Размер lari o'zimizlarni 58 larga ham keladi. 60 ga keladimi, yo'qmi, bilmayman. Lekin bilishim yerga mana qaranglar, 44 размер i mana shunaqa katta, mana 46 ga ham keladi. Juda zo'r. Kelinglar. Lady Lord do'konlarida kutib qolamiz. Shunaqa zo'r modellarimiz juda ham ko'p. Qizlarjonlar, uni go'zalligini ko'ringlar. Juda chiroyli. Bu ham yubka buriki, mana. Juda chiroyli. Qaranglar. Ajoyib model. Yumshoq, yengil shunaqa. Рабочий кармашка lari bor. Buni ham beli резиночка da. Mana shunaqa gipyurlar bilan bezak berilgan. Кофточка si shunaqa mayin, yo'dek turadi, yengil. Bayramona, shunaqa shohona, chiroyli kiyimlarimiz bor. Kelinglar. Lady Lord do'konlarida kutib qolamiz. Qizlarjonlar, bu foningiz go'zalligini ko'ringlar. Ajoyib model, toshlarini qaranglar, buni qaranglar. Yonib turibdi. Ko'ynagiga gap yo'q, havo o'tkazadigan yumshoq кармашка lari bor. Shunaqa chiroyli, qizlar. Пуговица larni qarang. Judayam chiroyli. Lady Lord do'konlarida kutib qolaman, kelinglar. Qizlar, joylar shunaqa chiroyli model, qaranglar. Kiyganda shunaqa yumshoq, yengil, so'z bilan ta'riflay olmayman buni yumshoqligini, qizlar. Buni qarang, рабочий кармашка lar bor. Oxirigacha пуговица da shunaqa. Oldilari yopiq, kim kiysa mana shunaqa. Hamma joy yopiq bo'lsin deydi. Shunaqa chiroyli ko'ynak. Yumshoq, yengil. Badanga yoqadigan narsa. Joninglarni rohatini o'ylasanglar, shu ko'ynakni olinglar. Agar sizlarga shunaqa print yoqsa, judayam chiroyli. Lady Lord do'konlarida kutib qolaman, kelinglar. Buni 36 dan 48 gacha razmerlari bor. Qizlar, joylar, shunaqa chiroyli тройка. Qaranglar, ajoyib model. Eng kichigini kiyib ko'rsatdim. O'zimizni 56 larga ham keladi. Qizlar, больше мерка. Mana kiyganda 44 dan 50 gacha. Judayam chiroyli model. Кофточка sini yengi mana juda chiroyli. Ajoyib model. Lady Lord do'konlarida kutib qolamiz, kelinglar. Uni go'zalligini qaranglar, qizlar, juda chiroyli. Ajoyib model. Тройка, qizlar, yumshoq, yengil, yuvdek turadi. Hozir кофточка sini ko'rsataman sizlarga. Mana qarang. Judayam chiroyli. Юбочка sini кармашка lari bor, beli резиночка da. Украшения lar bilan bezak berilgan. Judayam chiroyli. Buni yechib qo'ysanglar ham bo'ladi. Mana hozir ko'rsataman. Kecha bitta klient yozibdi. Yechib ko'rsataman. Mana ko'ringlar. Juda chiroyli. Mana. Mana yuvdek turadi eninglarda. Yumshoq, yengil, ajoyib model. Hammanglarni kutaman. Razmerlari больше мерка 44 dan 50 gacha. 58 razmerlarga ham keladi o'zimizda. Eng kattasi. Lekin judayam chiroyli. Hammanglarni Lady Lord do'konlarida kutib qolamiz, kelinglar. Qizlar, joylar, buni go'zalligini ko'ringlar. Yuvdek turadi eninglarda, yumshoq, yengil. Shunaqa chiroyli, mana kim davlat ishida ishlasa, qizlar, kelinglar. Razmerlari o'zimizni 58 larga ham keladi. 60 ga keladimi, yo'qmi, bilmayman. Lekin больше мерка, mana qaranglar, 44 razmeri mana shunaqa katta, mana 46 ga ham keladi. Juda zo'r. Kelinglar. Lady Lord do'konlarida kutib qolamiz. Shunaqa zo'r modellarimiz juda ham ko'p. Qizlar, joylar, uni go'zalligini ko'ringlar. Juda chiroyli. Bu ham юбка брюки, mana. Juda chiroyli. Qaranglar. Ajoyib model. Yumshoq, yengil shunaqa. Рабочий кармашка lari bor. Buni ham beli резиночка da. Mana shunaqa gipyurlar bilan bezak berilgan. Кофточка shunaqa mayin, yo'dek turadi, yengil. Bayramona, shunaqa shohona, chiroyli kiyimlarimiz bor. Kelinglar. Lady Lord do'konlarida kutib qolamiz. Qizlar, joylar, двойка. Yumshoq, yengil, ajoyib model. Buni qaranglar, printini qaranglar. Judayam chiroyli. Bu больше мерка, qizlar. Man sizlarga 42sini kiyib ko'rsatdim. Bu 36 dan boshlanadi. 36 dan 42 gacha. Lekin judayam chiroyli model. Shunaqa ajoyib modellarimiz bir-biridan chiroyli judayam ko'p. Lady Lord do'konlarimizda xilma-xil, kim xohlasa hamma narsani topadi, qizlar. Kelinglar. Shunaqa chiroyli modellarimizni sizlar uchun olib kelganmiz. Kutib qolamiz. Aziz ayollarimiz, go'zal qizlarjonlar, bu ko'ynakni chiroyliligini ko'ringlar. Mana yo'lda turadi eninglarda, ishoninglar. Orqalarini qaranglar chiroyliligini. Juda chiroyli. Buni qaranglar. Toshlarini qaranglar. Bittasini man o'zim kiyaman. Shunaqa chiroyli qiz bo'lib yuraman. Yoqdimi sizlarga? Menga juda ham yoqdi. Kelinglar. Lady Lord do'konlarida kutib qolaman. Qizlar, joylar, bu ko'ynakni go'zalligini ko'ringlar. Ajoyib model, toshlarini qaranglar, buni qaranglar. Yonib turibdi. Ko'ynagiga gap yo'q, havo o'tkazadigan yumshoq рабочий кармашка lari bor. Shunaqa chiroyli, qizlar. Пуговица larni qarang. Judayam chiroyli. Lady Lord do'konlarida kutib qolaman, kelinglar. Qizlar, joylar, shunaqa chiroyli model, qaranglar. Kiyganda shunaqa yumshoq, yengil, so'z bilan ta'riflay olmayman buni yumshoqligini, qizlar. Buni qarang, рабочий кармашка lar bor. Oxirigacha пуговица da shunaqa. Oldilari yopiq, kim kiysa mana shunaqa. Hamma joy yopiq bo'lsin deydi. Shunaqa chiroyli ko'ynak. Yumshoq, yengil. Badanga yoqadigan narsa. Joninglarni rohatini o'ylasanglar, shu ko'ynakni olinglar. Agar sizlarga shunaqa print yoqsa, judayam chiroyli. Lady Lord do'konlarida kutib qolaman, kelinglar. Buni 36 dan 48 gacha razmerlari bor.